Shoshilganimdan g'alati kiyim kiyib chiqibman. Yarashmagan a? Ha. Rostdan yarashmaganmi? Ha. Mayli, aylanamizmi? Ha. Sardor aka, to'ydan keyin meni ko'p joylarga olib borasizmi yo uyda cho'ri bo'lib o'tiramanmi? Ha. Mana shuncha orzu havaslarim rasvo bo'ladimi? Ha. Sizga xotin emas, qul kerak ekanda, ya? Ha? Hadan boshqa gapni bilmas ekansiz, a? Ha. Asabimga tegyapsizmi? Ha. Nima, ataylab qilyapsizmi? Ha. Bo'pti, men ketdim. Ketaveraymi? Ha. Endi o'zingdan ko'r. Qornim ochdi. Ovqatlanamizmi? Ha. Voy, shu 2 million bo'pti. O'zingiz to'laysizmi? Ha. Ha, ha, ha. Voy, iPhone 16 mi? Menga sovg'a qilasiz? Ha. Kartangizda ko'p pul bo'lsa kerak, a? Menga tashlaverasizmi? Ha. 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 Sizni mashinangizmi? Ha. Xullas, menga yoqmadingiz. Biz bir-birimizga to'g'ri kelmas ekanmiz. Ha, aytgancha, kreditlarimni ham to'lab qo'ying-a. Aka, qizingiz tashlab ketdimi? Ha.